Xo'sh, navbatdagi Nexia 3imiz rangi oq, 2019-yil. Xo'sh. Benzinda mashinamiz, запаска ballonlar tushmagan. Toza. Краска lar toza. 100 qancha yurgan? 104 ming yurgan, ошибка lari chizilib qilinib ketmagan. Akfa print qilingan ichlari, xudo xohlasa, mana mexanika. Qimmat коврик bo'lib tashalib qo'yilgan. Чехол qadalgan holati. Xo'sh, bu narx nechi pul? Oxiri siz ha, bank ham bo'laveradi, 83 ga bo'ladi. Ha? Motor ходовой da ish yo'q, краска si toza. 83 bo'lish ha buni. Yo, yo'li bormi jinda bunday? Bo'ldi, 83 ga beriladi. Dokumentlarda muammo yo'q. Telefon nomer 91lik 201 0285. Shunga aloqa chiqib ko'rasiz. Xo'p, navbatdagi oq Cobaltimiz yili necha dedingiz? 2022 yil. Yurganichi? Yana 130 ming bo'ldi. 130 ming yurgan. Тонировка ruxsatnomasi bor. Qancha ruxsatnomasi? Adashmasam, 4 oycha qoldi. 4 oy ruxsatnomalar bor, широкодиск. Yurgani necha dedingiz? 130 ming пробег, avtomat коробка. Xo'sh, salon holatlari ideal. Bitta чехол bo'lib qolib olsa, tayyor holati bor. Краска si nechi foiz? Краска si toza. Краска si toza. Narxichi? Beramiz. 11 deb beriladi. Telefon nomer 90lik 90lik 344 344 01 15. 01 15. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. Motor ходовой da ishi yo'q. Hop, dokumentda ham ishi yo'q. Gen pen o'tkazib olaveradi. Hop, sog' Gazi ham bor. Gazlari ham bor, yuztalik. Sotildim aka, assalomu alaykum. Sotildim aka. Yaxshimiz? Qayerda? Avtomat 146 ming yurgan, yili nechi? 19. Краска si qanaqa? Ikkita qanotda bor. Gazi bor a? Nechi pul qildi bozor? Bermadingizmi? Bugun sanasa beraverasizmi yo sal qo'shish kerak? Telefon raqamimiz. Aha. 220 Aha. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. Bitta qo'shilar ekan aytilgan. Ha? Assalomu alaykum. Aka, yangi Cobalt sotildimi? Sotildi, xudo xohlasa. Yangi emasu. Aha. 24 6000 yurgan. Aha. Краска toza. Toza, to'rtta yumshoq balon bo'lgan. Gazi ham bormi? Yo'q, benzin. Benzin yurgan. Nechi pulga savdo bo'ldi? 11 600. 11 600. Yaxshi, qulluq bo'lsin. Assalomu alaykum. Qolmanglar. Sotilmadimi aka hali ham? Yo'q, 98 qilishuvdi. Aha. O'shanga berib yuboring endi. Ha? Yo'q, mazgi. Siz Qilgan. bu o'zingizga pulingiz kerak emas. Siz bersangiz Ma'lumotni ayting unda bo'lmasa. 2020 Xo'p. 100 dollar. 146 ming yurgan. Aha. Краска 100 dollar ham 300 Пятно bor xolos, ikki qarich. Gaz pazi bor. Поколение gazi bor, to'rtta baloni. Чехол, video Baqirma, 100 dollar olib ber. Sony Telefon raqamingiz. 90 uchlik 737 300 ming, 300 ming 10 60. dollar ham. 1060 bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Mayli, xo'p. Aka, sotildimi? Ha, bo'ldi. Qaytdimi? Ha, ovoring. Hadi sotildimi? Qaytdimi? Aka, yili nechi? Aka, yili nechi? 2008. 2008. Qancha yurgan? 187 ming. Краска? Toza. Toza. Nechi pulga bermadik? 28. Bermadingizmi? Berib yuboring, ishda sanasa bugun. Toza aka. Sal qo'shganga beramiz. Telefon raqamimiz. 90 309 73 73. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin. Sotildimi aka? Qaytdimi? Avtomat yili nechi? 112 ming yuribdi. Краска sichi? Toza. Toza. Malibu rol. Чехол lari bor ekan, yaxshi ko'riklar bor ekan. Gazi ham bormi? 8talik propan. Nechi pulga bermadik aka? 9150 ga bermadik. Sal qo'shsa berib yuboramizmi? Telefon raqami. 90lik Hop, 057 48 40 nechi? 88. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q. Sotamiz. Sotamizmi? Yo'q, ma'lumotini aytingchi. Ma'lumot 18. Aha. 113 ming yurgan. Bu Premier emas a? Yo'q, uni bu hali benzin tanlamaydiganlar. 2.4. 2.4. 2.4, atmosfera motor. Nechi dedingiz yilini? Yili 18. Qancha yurgan? 113 000. Краска toza. Toza краска. Gaz ham qo'yilmagan. Nechi pulga bermadik? Buni endi 18 300 ga bermadik, endi xullas kalom kelishamiz. Berib yuboramiz, bugun sanasi ishda. Telefon raqamingiz? 91lik Hop. 144 02 50. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Bo'ldi mana, hammasiga qo'yib yuboraman. Iftor. Bo'ldi. Iftorlik ekan akadan sotildi. Na, ham bilib qo'ri sotilgan bo'lsa ham, ha? Nima bo'pti? Sotildimi ekan aka? Assalomu alaykum. Qaytdimi? Qaytdi aka. Yil necha? 2009. Qancha yurgan? 250 ming. Bu nechisi o'zi? 1.2 qilingan. 1.2 qilingan. Necha pulga bermadik? 9 mingga. 9 mingga bermadik. Yo, barterga gaplashdi. Ha. Naqd pul qilishga yo'q. Necha pulga berib yuboramiz? Kelishamiz aka. Telefon raqamingiz? 91lik 270 00. Bo'ldi. Краска qanaqa? Toza. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. Bitta qo'yib yuboring endi. Bitta qo'yib. Assalomu alaykum. Aka, sotildimi? Yo'q, sotilmadi. Qaytdimi? Qaytdi aka. Bu Premiermi? Premier aka. Yili necha? 22 toza. 78 ming yurgan. Aha. Necha pul? 25,5 deyapmiz, endi o'tib beramiz. Telefon raqamingiz? 90lik. Aha. 550 Xo'p. 45 39. Bugun sanasi necha pulga berib yuboramiz? Kelishamiz, telefon qilishadi. Yaxshi aka, bozoringiz bersin. Tonirovka ruxsati bormi? Tugab qoldi. Tugadimi? Bo'ldi. Bo'ldi, yaxshi. Bozoringiz bersin. Sotildimi ekan? Sotildimi? Yaxshi, quloq bo'lsin. Aka, necha pulga sotildi? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. 7600 ga. 16 179 ming. Kraska? Bitta detal. Yaxshi, quloq bo'lsin. Assalomu alaykum. Sotildimi ekan aka? Yaxshimisiz? Mexanik ekan a? 629 ming yuribdi. Yili necha? 13. Kraskasichi? Kraskasi ikkita uchta detal. 30%. Gazi bor. Tesla monitor bor. Necha pulga bermadik aka? Sal qo'shsa berib yuboramiz a? Telefon raqamimiz. 556 90. Assalomu alaykum. Sotildimi ekan? Yo'q aka. Qaytdimi? Avtomat necha yili? 21. 21. Qancha yurgan aka? 135. 135 ming yurgan. Kraskasichi? Toza. Tozami? Qanchaga bermadik? 9800 bermadik. Sal qo'shsa berib yuboramizmi? Telefon raqamimiz. 97 Aha. 016 79 77. Bo'ldi, bozorlaymi bersin. Matiz sotildimi aka? Assalomu alaykum. Yil nechi? 8. 8. Yurgani? 341 ming. Kraskasichi? Krastamda bosdi. Holati yaxshimi, texnik holati? Holati Necha pulga bermadingiz? 29 bo'lsa berib yuboramiz aka. 29. 2900. Telefon raqamimiz. 91 693 72 82. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Nexia 3 rangi oq, yili necha? 2018 Hop. yili. Mexanikami bu? Ha, mexanika bu. Aha. Yurgani 150 ming. Kraskasichi? Kraskasi toza. Pokoleniya gaz. Pulti bor, polish chexoli bor. Motor patorda ishi Ya, yo'qmi? motor patorlari ochilgan ham yo'q. Ballonlari yaxshi. Necha pul qildi bozor? Bozor 78 qildi buni. Bermadingiz? Yo'q, buni bermadim. Jicha nasiyasi bor edi, o'shanga kelisholmadi. Ha, naqd bo'lsa-chi, bugun sanasa. Bugun sanasi 8 ga berib yuboraveraman. 78 ga ham berib yuboravering. Bugun sanasa. Mayli 100 o'tib beraman, mayli sizni gapingizga gap 100 o'tib beraman, 79. mayli 79 ga berib yuboraman. Telefon raqamimiz. 99lik. Hop. 481 Aha. 1094. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Otabek, Sog' bo'ling. sog' bo'linglar Xo'p. bo'ldi. Bo'ldi, yech o'yinglar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sotildimi aka? Yo'q. Qaytda? Yili nechi? 13. 13 avtomati. Avtomat hali 1.6 li motordan. 278 ming yurgan. 278 ming yurgan. Kraskasi. Kraskasi arqa bagajda bor ukalar. Ha. Turtib olingan, o'zimizniki. Chexoli bor ekan, ko'rik bor. Joyi bor. Temir gazlar bor, Motorlarda ishi yo'qmi? Ходовойlar zo'r. Hali 1.6lik motorda olib qo'ysangiz, hali 1.8lik kattadan emas. Nechi pulga bermadingiz? 6ga bermadim, qo'shilsa beraman. Ozgina qo'shsa beraveramiz. Ozgina Telefon qo'shsa. raqamingiz. 90lik 506 1074. Bo'ldi, bozoringiz bersin, a? Mayli, hop. 23. Premyermi bu? Premier. Qancha yurgan? 10 ming yurgan. 10 ming. Kraska toza. Hammasi mashina. Mashina tayyor. Nechi pulga savdo bo'ldi? 17 200ga. 17 200 ga qulluq bo'lsin, barakasini bersin. Chalg'ilab buni. Samolyotni uchirib qo'yish kerak-da. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yaxshimisiz? Sotiladi. Mexanika 99 ming yurgan. 2019-yil bitta krilosi kraskasi bor, gazlarigacha bor. Chexol kovriklarigacha bor ekan. Hamma yo'q, bu yangi jig'illar. Nechi pulga bermadik? 8900 ga beramiz bo'lishi. Telefon raqamingiz. Taqalgan narxi. Undan telefon qilishmas. Bo'p, telefon raqamingiz. 99lik 307 70 20. Bo'ldi. Akam.